Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdoğan AQShga safari chog'ida Maryland shtatida Turkiya puliga qurilgan islomiy markazning ochilish marosimida qatnashdi. O'sha musulmonlar bu ülkenin asli unsurları arasında. Tadbirda so'zlagan Erdoğan AQShdagi saylov kampaniyasida musulmonlarga qarshi kayfiyat va izohlarni tanqid qildi. Onlar da aynı şekilde katkı veriyorlar. Respublikachi nomzod Donald Trump musulmonlarni Amerikaga kiritmaslik kerak degan edi. Uning partiyadosh raqibi Ted Cruz esa mamlakat bo'ylab musulmon mahallalarda politsiya patrulini oshirishni taklif etdi. Erdoğan bu arboblarning ismlarini tilga olmagan holda musulmonlarga nisbatan bag'ritorlik va islomofobiyani qoraladi. Amerikalılık veya Müslümanlık arasında bir seçim. G'arbdagi terror xurujlarida barcha musulmonlarni ayblash noto'g'ri, dedi u. Türkiye'de terör bunlarla mukayese edilemeyecek derecede. Musulmon mamlakatlarining o'zida Brussel va Parijdagidan qattiqroq xurujlar sodir etilmoqda, dedi Erdoğan, Turkiya va Pokistonni misol tariqasida keltirib. Uning aytishicha, butun dunyo musulmonlari terror xurujlari uchun javobgar emas va ularni mas'ul tutish noto'g'ri. Turkiya rahbari Washingtonda yadroviy xavfsizlik sammitida ishtirok etib, prezident Barak Obama va vitse-prezident Jo Biden bilan muloqot qildi. Diyonat Islom markazi Marylandning Lanham shahrida joylashgan. Qiymati 110 million dollarga teng bu inshoot Usmoniylar davri me'morchiligi uslubida qurilgan. Unda masjid, majlislar zali, kutubxona, yotoqxona va turk hammomi bor. Odil Rozaliyev, Washington.